noqonuniy muhojirlarni aniqlab ularni tutish maqsadida maxsus ko'ngilli drujinalar tuzilayotgani to'g'risida moskva meriyasi seshanba kuni e'lon qildi huquq faollari rasmiylarning bu tashabbusi inson huquqlari buzilishi va zo'ravonliklarga eshik ochib beradi deya tashvish bildirmoqda moskva hokimiyati ko'ngilli drujinalar tuzilganini rasman e'lon qilishidan bir necha soat o'tib rossiya poytaxtida shom tushgach migratsiya patruli yozuvi tushirilgan qizil kamzul kiygan o'nlab drujinachi navbatchilikka chiqdi shundaylardan biri sobiq politsiyachi aleksandr k rossiyaning birinchi telekanaliga bergan intervyusida hokimiyat vakillariga bu borada yordam berishga chin ko'ngildan tayyorligini izhor qildi они задерживают граждан или просто допустим проверяют документы а дружина оказывает вот помощь соответственно ular fuqarolarni ushlaydi yoki hujjatlarini tekshiradi ko'ngillilar esa tegishli yordamni ko'rsatadi masalan muhojirlar bilan tushuntirish ishlarini olib boradi yoki aytaylik qochishga uringan payti orqasidan quvishi mumkin dedi drujinachi hozirda uch yuzdan ortiq odam ko'ngilli drujinachi bo'lib yoz ariza topshirgani aytilmoqda moskva hukumati jami olti yuzga yaqin ko'ngilli topishga umid qilayotganini ma'lum qildi rasmiylarning iddao qilishicha ko'ngilli drujinachilar ko'chaga chiqarilishidan avval sinchkovlik bilan tekshiriladi va maxsus tayyorgarlikdan o'tkaziladi agressiv shaxslar va ultramillatchilar drujinalarga qabul qilinmaydi demoqda rasmiylar biroq huquq himoyachilari hukumatning bu tashabbusidan xavotir bildirmoqda svetlana ganushkina muhojirlar huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadigan moskvalik taniqli faollardan biri я очень огорчена тем ростом ксенофобии в стране и в городе которые я наблюдаю mamlakatimiz va shahrimizda ksenofobiya kuchayayotganidan juda taassufdaman huquq tartibot idoralari bu yoqda qolib oddiy fuqarolar tomonidan amalga oshiriladigan bunday reydlar esa nimaga olib kelishi mumkinligi ularda qanday jonbozlar ishtirok etishini tasavvur qilish mumkin xolos ular ksenofobiya o'zboshimchalik zo'ravonlik va jamiyatda bo'linishga hissa qo'shishdan boshqa narsa olib kelmaydi dedi huquq faoli rossiyada ksenofobik kayfiyat ayniqsa urchigan va yiliga o'nlab noslavyan bo'lgan fuqarolar irqchilik bilan bog'liq zo'ravonliklar qurboni bo'ladi ganushkina kabi huquq faollari bunday durinalarning tashkil qilinishi faqatgina millatlararo taranglik oloviga moy quyishidan xavotir bildirmoqda moskva meriyasining xavfsizlik departamenti rahbari aleksey ayyoro ko'ngillilar o'z mahallalarini kundalik ravishda patrul qilishlarini bildirdi uning aytishicha drujinachilar bozorlar qurilish obyektlari sanoat inshootlari savdo markazlari va hatto xususiy uylarda noqonuniy migrantlarni qidirish bilan shug'ullanadi lekin huquq himoyachilarni eng xavotirga solayotgan narsa ko'ngilli drujinachilarga muhojirlarni qo'lga olib politsiyaga topshirish vakolatining berilayotganidir Светлана ganushkina gapiradi кто имеет право задержать человека лишить человека свободы для этого нужны очень веские основания odamni qo'lga olish uni ozodlikdan mahrum qilishga kimning haqqi bor buning uchun juda jiddiy sabab bo'lishi kerakku hatto militsiya xodimining ham har doim bunday huquqi bo'lmaydi endi esa bunday vakolat qandaydir noaniq shaxslarga va ehtimol juda agressiv odamlarga berilmoqda hech kimning odamni ozodlikdan mahrum qilish uni ushlab qayergadir sudrab borishga haqqi yo'q bizga nima bo'lyapti o'zi bu dahshatku deydi huquq faoli svetlana ganushkina sovet davrida urf bo'lgan ko'ngilli drujinachilar instituti keyingi oylarda rossiya poytaxtida qayta tiriltirilmoqda keyingi paytlarda moskvada kazaklar drujinalari politsiya bilan birgalikda patrul xizmatiga chiqayotganini ko'rish mumkin rus pravoslav cherkovi faollari ham cherkov va qabristonlarni himoya qilish bilan shug'ullanadigan drujinalarni tashkil qildi bunga pusi rayt feminist guruhining moskvadagi iso masih cherkovida uyushtirgan pank performansi sabab bo'lgan yana vaj qilib keltirildi